Ana endi tasavvur qilib ko'ring, sobiq sevgilisining to'yida fotograflik qilayotgan yigit. Keling, sizmi fotograf? Men taqdir taqozosi bilan men. Ana qizim chiqadi-yu, rasmga olib bering, chiroyli qilib. Shahzoyim, sevdi deb ramallar. Olay. Qaray, qaraymiz, kulamiz. Ana bo'ldi. Endi kuyov bola nima desa bo'ladi? Shu qizimga juda ham mehrim balandi. Ana qattiq tarbiya berganman-da. Nima desa bo'ladi? Shu onasi o'pmagandek qizim. Davom etdim, yaxshi, yaxshi. Shu soat 6 bo'ldi deguncha ostona xatlab ko'chaga chiqarmaganman. Nima deyapsiz-ey? Kalyan ham chakadi-yu.